Bugungi ijara beriladigan xonadonimiz Nurli Hayot mahallasida 5 qavatli binomizni 3 qatida ajoyib 2 xona kvartiramiz ijara chiqdi. Ijara narxi 200 dollar, mulk egasi bilan bemalol bog'liq. Bu tomonga kelsak, obunachilar, Olimpiya stadionimiz. Xorazm Bog tomonga keladi uyimiz 29 12 domimiz ekan, Foyazov. Yana hammamiz bilan ajoyib darajalar. Narigi tomonida Sho'rqovoda o'zining do'konida ismi, hamma yer ajoyib yerda. O'quv markazlari ham bor ekan. Xullas, mulk egasi bilan bemalol bog'lansa bo'lsam, insonlar bilan obzor qilib o'tsak. Yana mahalla tinch, ajoyib bolalar gunohlarim bor, avtoparklarga ham ega. Xuloslar, kvartal to'liq tushuntirib o'tsak, 3-qavat. Faqat ijara sotilmaydi ekan, главный eshiklarimiz. Doğru mustaqbil xonamiz, спальня, mehmonxonamiz, o'ng'imizda o'ngni kuzatsak. Oshxonamiz, oshxonamizda ham sharoitlari bor. Mont qozoni bor ekan. Choynaki, qozoni, vilka, qoshiq, tarelka desa bor. Kommunaldan gap bo'lishi mumkin, gaz, свет suvlarda. Gazi bor, oynalarimiz решётка m bor, сетка lar bor. Холодильник imiz Atlant firmaniki. Aytinglar, laminat pol. Xullas, kamchiliklar bo'lsa taxlab beriladi. Hozirgi kunda 200 dollar. Yumush xonada hojatxona, poloqdan kiyim mashina, раковина, vanna, pardalarimiz ham bor ekan. Ishi vash kerak desa, tamom taxlaydi. Mulk egasi dum yaxshi inson, kelib sizlarni bezovta etib o'tirmaydi. Oynamiz жалюзи qo'yib o'tilgan, решётка, сетка подобный ham bor. Shivoki firmani konditsionerlarimiz bor ekan. Endi спальня ko'rishlar mumkin. Obunachilar, faqat ijara, sotilmaydi. Спальня ustida katta hajmli shkafimiz bor ekan bu yerda. Hozircha karavot, bu yerda жалюзи, ajoyib решётка lar, сетка lar bor. Agar qiziq bo'lsa, nomerlarni ekranda yozib qo'ying. Reklama xizmatlari bo'lsa, 88 601 70 70 aloqa chiqsa. Ijara narxi 200 dollar. Lokatsiya: Olimpiya stadioni, Sho'lqamota, Hayot mahallasi. Sog' bo'linglar.